Assalomu alaykum, bizani kuzatib qolgan qadrli do'stlar, hurmatli obunachilar. 10 aprel sanasiga To'rtko'l mashina bozoriga keldik. Qo'ldan kelgancha narx-navolarni tashlab ketamiz. Videoni boshlamasdan oldin birdan like bosib qo'ying. Obuna bo'lib qo'yishdan unutmang. Салон. Kia Sonet. Сонет, evet. Shu справки? Счет справки. Nomer olinmagan. Olinmagan. Hech narsa qo'yilmagan bu. Yo'q. Salondan chiqib shunday kelib turibdi. Nima rangi bu? Metallika o'xshagan. Metallika o'xshagan rangi. Salonlarni ko'rsatib bersak. Ochib berasizmi? Mexanik qolib ketdi. 6 скорость. 6 скорость. Bahasi necha deysiz, og'a? 220. Kelishadi bu. Evet. Telefon nomeri. 33 549 50 01. Cobalt kimdan ekan? Aytib berasizmi yillarni? 20. Necha yurib turibdi? 71 yurgan ekan. Kraska nechi? Toza, tekshirib turaverdi. Salonlar to'shalgan. Voy, metallar ham bor. Balonlar toza qo'yilgan ekan. Bahasi necha? Qaysi 120. Kelishiladi. Telefon nomer. 99 319 26 16. Yaxshi, ha. Kimdan ekan bu? Aytib berasizmi, og'a? Nechanchi yil? 23 yil. 23. Yurganmi? 3 million. Bahasi. Bahasi 143 million. Ha, 30 ming yuribdi. 30 ming yuribdi. Bolalar toza qo'yilgan ekan. Metallari bor. Salonlarni yurtibsizlar. Kraska родной emas. Emmi. Bahasini chiqarammi? Bahasi 143 kelishiladi. Kelishiladi. Ha. Telefon nomer. 94 451 66 66. Cobalt kimdan ekan? Sizdan? Solmay. Yaxshimiz. Yilini chiqarammi? 14 14 yurganini. 281. 281. Eh? Metallari bor-ku. Ha. 90lik metal. Salonlari to'shalgan. E'tiborlaringiz. Bolalarning holati bir 70-60%. Kraskinchi? Krasiyizm ha vaqti yo'q dedi. Yo'q. Kerak bo'lajak odam Tekshirtirib olaveradi. Tekshirtirib olaveradi. Tekshirtirib olaveradi. Motorlar ochilmagan-ku. Yo'q, motor ochilmaydi. Bahasi necha deysiz? 85 ni kelishamiz. Kelishiladi. Ha. Mashina egadan. Egadan. Ha. Telefon nomer. 94 897 44 24. Ikki mashina Kelishib beramiz. kelishib berdi. 30 tekshirtirib olaverasizlar. Kimdan ekan? Assalomu alaykum. Sizdan? Yilini chiqarammi? 2017. 2017. Yurgani ne? 165. 165 ming turibdi. Bo'lgan xotinga 60-70%. Salonlar to'shalgan. Rul naku? Gidrolika. Lyuks. Lyuks, ha, lyuks konditsioner nelar masalasi bor. Metallar ham bor. Bor. Kraskinchi? Medichida bor kraska. Mijashida bor. Tish ketirib olaverdi. Bahasi Bahasini 65 aytamiz, kelishamiz. 65. Kelishadi. Ha. Yaxshi baho lekin. Telefon nomerinizni aytib bering. 93 Ha, 201 00 55. yaxshimi? Yaxshi, rahmat, sog'. Kimdan ekan Matiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aytib berasizmi yillarni? 2009. 2009. Nechani yurib turibdi? 159. 159 yurib turibdi. Salonlarni ko'rib turibdi. To'shalgan bonus. Metallari bor-ku. Bor. Kraska-chi? Kraska yo'q. Kraska yo'q, tekshirtirib olaverdi. Egami foydalanuvchimi? Egadan Egadan, ang. Bahasi necha deysiz? 40 so'm aytib turman, kelishamiz. 40. Kelishiladi, ang. Ha. Telefon nomer. 88 357 87 81. Yurtlar kaptalarını. Bu Spark kimden ekan? Solmay. Egasi yo'q. Egasi. Buni aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yilonchikmi nima? 12. 12. Yurgani ne? Yurgani 152. 152 yutdik. Bolalarning holati 60-70%. Bo'sh balonku. Yo'q. Salonlar to'shalgan. Metallari bor-ku. Sen bor, bor. Kraskинчик. Kraski shu orqa kiredimda bor. Ora kirganda bor. Tekshirtirib olaveradi ustalar. Tekshirtirib. Motorlar ochilmagan-ku. Yo'q, ochilmagan. Bahosini necha deysiz? 65 kelishamiz. Kelishlaring. Telefon nomerini ayting. 99 bilan 680 49 79. Nexia ikkisidan Yo'q. Egasi uxlab ekan-ku. Nexia 2. Assalomu alaykum og'a. Yaxshimisiz? Yillarni aytib berasizmi? 2009. Sonuski bering. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kraskinchi? Transfermeda juda bor zang ko'targan mashina. Zanglar ishlangan. Motorlar ochilmagan-ku. Motorlar ochilmadimi? Remont etilganmi? Oo. Moy yemaydi. Moy yemaydi. Bolalarning holati 50-60%. Metallari hammasi bor-ku. Ha, hammasi bor. Dokumentlar 32 gacha. Bahosinichi? Bahosini 40 so'm. Yetishib beramiz. Kelishib berasizsan 43 million. Bilan demish beradi. Birinani da berib beradi. Matiz bo'lsa netasiz-ku? Bor. Botirma aytamiz, ha, botirma. Ova. Telefon nomer. 97 dan Ova. 787 60 77. Yaxshimi? Sizdan bor? Ova. Yilini buni. 2006 bu. 2006. Tramvay bu. Sonus tramvay. Metallari bor. Bolalar normal. Bolalar normal. Salonlar to'shalgan. Bolalarning xotin ko'p tushlar. Kraskinchik bunda. Klassik shu bilan bor. Sho'rinda bang. Zang ko'targan. Zang ko'targanlar ishlangan. Bahosini chiq buni. Bahosini 42 bor. 42. Kelishiladi. Desa, botiram bor. Bor Ha. Nechi mashina bo'lsin? Yetmagandan bir aytib beraman. Nechi mashina bo'lsin? Matiz, Topatiz bo'ladi. Matiz, Spark. Bo'laverading. Telefon nomer. 97 dan Ova. 787 60 77. Yaxshimi? Sizdanmikan hozir Spark? Ava. Yilini chiq buni. 12. Yurgani ne? 131 ming turibdi. Motori 125. Bilmaymiz. Bolalarning holati o'rtacha. Salonlari to'shalgan. Salonlar to'shalgan. Metallar bor-ku? Propan. Bahosini necha deysiz? 63. 63. Kelishiladi. Kelishiladi. Kraska metasi bir ikki. Yetmaganda qarashga ketamiz. Xolos, 15 million bilan kredit ham chiqarib beramiz. Barter ham etamiz. Nechik mashina? Matizmi, Matizmi, Nexia, ova. O'zbekistonning mashina bo'lsa. O'zbekistonda mashina bo'lsa bo'ldi. Telefon nomer 99lik 041 93 43. O'tibsizlar ko'p mashina holatini. Yaxshimi? Yaxshi. Spark kimdan sizdanmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bormang, bormang. Yilini chiqaradimi? 11. 11. Nechani yutib turibdi? 190. 190 yutib turibdi. Metallari bor-ku. Salonlarni ko'rsatib o'tsak. Lyuks konditsioner. Kraskinchik bunlar? Kraskinchik. Kraska shu bir kirel bilan shu eshikda qolib ketdi. Tekshirtirib olaveradi. Motorlari ochilmagan. Remont bo'ldi, toza remont bo'ldi. Remont bo'ldi. Maysay xadoylari zo'r turib qolgan toza. Bahasi 63 million kelishadi. Kelishadi. Telefon nomeri. 99 269 37 37. Yutibsizlar-ku mashina holati. Kimdan ekan bu? Sizdan? Sizdan? Tamam. Yaxshimisiz? Yilini chiqarami? 2009. 2009. Necha yutib turibdi? 350. 350 ming yurgan. Salon o'zini yurgan. Bolalarning holati bir o'rta hol. Falonlar to'shalgan. Yetti qo'ng'iroqda. Detallari bor. Краска расход yo'q motorda. Полный освещение. Освежить bo'lgan, полный. Bahasi necha deysiz? 26 million aytamiz. 26 million. Kelishlar. Xayr pul qaytib beramiz. Xayr, bu qaytib berasiz. Telefon nomer. 97lik Ha. 560 24 24. Bankka 5 million bilan chiqadi. 2 yil 100 dollar bilan. 2 yil 100 dollardan. Bu sizdanmi? Tamam, yaxshimiz. Yaxshi. Yilini chiqaman. 2010. 2010. Yurganini. Yurganini bilinman, ko'rib berib. Ko'rib aytgan yurgan. Bo'lmaydi buni yili. 9mi? 9mi? Yurgani 148 ming yurgan. Avtomat ekan bu. Avtomat коробка da. Avtomat, родной, Родной. Коробка коробка o'zgarmagan hech yeri. Zavoddan yo'l Bir chiqqan. remont olgan. Motor bir remont qilgan. Metallari bor. Havo metalllar bor, tayyor mashina. Tayyor mashina. Balon toza bo'lgan. Краска ni chiqarammi? Краска zanglar ishlangan. Zanglar ishlangan. Bahasi necha deysiz? Bahasini 48 million aytaman. 48. Kelishadi. Qarashga aytasiz bir ikki. Bir oy ko'maklashadi. Bir oy. Telefon nomer. 799lik Ha. 772 40 17. Gentra sizdan? Ha. Yili necha uni? 19. 19. Yurganmi? 62 ming. 62 ming yuribdi. Metan gazlari bor. Metan gazlari bor. Краска 100% родной, еще da пятна bo'lmaydi, скрин ishlarini tamom boshqa kameralarni. To'rt Bolalar balon. Toza paket qo'yilgan. Ko'rmadi. Salonlarni ko'rsatsak. Poliki bor. Yurganini ko'rsatsak buni. Keltib sizda ekan yurganini 63 ming deysiz-ku. Ha. Bor, evet, hop. Hammasi tayyor mashina. Minib ketaveradi. Minib ketaveradi. Vallahi mashina. Bahasi-chi? Shishtir 125 bo'lsa kelaversizlar. Bunaqa. Ova. Bundan qaytinma. Undan Bar terladan bo'lsa kelishamiz. Kelishasiz. Telefon nomer. 99lik 772 40 17. Yaxshimi? Cobalt sizdan bu? Yilini buni? 23. 23. Avtomat, Avtomat. Metan, setan hamma Hammasi bor. Balonlar ham qo'yilgan. Bolalarni toza qo'yilgan. Краска Пробег larni 18 ming. 18 ming yurib turibdi. 18 ming yurib turibdi. Salonlar to'shalgan. 150. Hammasi tayyor. Bahasini chiqaraman. 150 million. Arzon ekan. Kelishlading. Ha. Telefon nomeri. 47 berasizmi, 47? 99lik Tamam. 772 40 17. Yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi. Kimdan aka? Sizdanmi? Sizdanmi? Bularni tushirib akasi. Nexia ikkidan o'tamiz. Yilini chiqqan ava. Hisoblan. 17. Yurganmi? 76 yuribdi. 76 yurib turibdi. Sonus nima bu? Gibrid. Gibrid, ha? Gibrid. Salonlarni ko'rsatib o'tsak, чехол bor ekan, mashinasi bor, to'shalgan. Metallari bormi? Yo'q, benzinda. Benzinda yuribdi mashina. Balonlarning holati. Yurib tursa holatini. Краска chiqqan unda. Kapot bilan kiraydi. Kapot bilan kiraydi bang. Страшно. Страшно bo'lmagani. Zanglari tushmagan. Ishlamagan Yo'q, zanglar. yo'q, zang ishlamagan. Nomerlari bormi? Bor. Olib qolasizmi, qo'shib berasizmi? Qo'shib beriladi. Ichida turibdi. Ichida. Bahasi-chi? 75 aytibmiz. 75. Kelishiladi. Yashadi. Telefon nomeri. 99 286 11 23. Yaxshimi? Yaxshi. Tamam. Kimdan ekan bu? Bizdan. Tamam. Yilini chiqib bormi? 97. 97. Yurganmi? 300 necha. 300 necha ming yurgan. He? Salonlar to'shalgan buni usti. Hammasi bor. Краска chiqaman bunda. Полный осветить bo'lgan. Koreyskiy-ku. Ha. Qarasi. Balonlarning holati o'rta hol. Ha. Bahasi necha deysiz? 20 million degan. 20 million kelishiladi. Краска aytasiz bir ikki oy. 10 million bilan kelsa. Yo'q. Краска aytmaysan. 15-20 ga deb beramiz. Uzatib. 15 million deb berasiz. Telefon nomerni aytib bering. 97lik 658 56 56. Yaxshi videomiz yoqqan bo'lsa birdan like bosib qo'ying, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Qo'ldan kelgancha To'rtko'l mashina bozorini mashina narxlarini bilib berishga harakat etdik. Videolarni qo'ydik. Instagram va YouTube'ga maksimum tarqatamiz videolarni. Mashina olaman degan do'stlarga berib qo'yamiz videoni.